Mana senga qara. Похуй, запись qilsa ham, qo'ttag'imda qo'ydim. Bechora shofyor chuqurga qarasinmi? Bechora shofyor osmondagi radarga qarasinmi? Oldindan chiqayotgan moshinga qarasinmi? Пешеход dagi odamga Ya qarasinmi? radarga Undan keyin avariya qarab bo'ladi. Ya, radarda undan qo'taqda keyin rasmi bormi? avariya bo'ladi. Radarga qo'taqda rasmi bormi? Telefon bor. Telefonga qo'yilgan, belgilangan tezlikni biladi. Spidometrga qarasin, yo'lga qarasin. Radarga Yo'q. nima qaraydi? Nimaga mana bu yoqda tezlik 140? Unisini bilmadim lekin. 140. Nima uchun bizda 70 yurish kerak, нахуй? Sen tasavvur qil, 70 tezlikda haydading. Qashqadaryodan Toshkentgacha necha soatda borasan, бля? 10 soatda borasan. Ya onasini sizga bormaydi odamlar yoqqacha keyin. Kallangni ishlat. Bormasin deb qo'ydi. Bormasin deganda. Ya onasi haydash kerakda, hech bo'lmasam 150, 140 haydash kerakda, блядь, ya. Нахуй, блядь, onasiga 70 hayda bor. Ana 5 ko't kilometrga keldi. 70 borib bo'ladi. Ye, Ana ko't bizda keldi. yomon. Qaniki? Mugat, иди сюда. Mugat. So'kmaydi. O'zbekiston Mugat. ketdi, bu yoqqa chiqib. Sardor so'kilsa Mugat. Сразу yo'qot, men kerak emas. Гости ga chiqib. O'rni yo'q. O'zbekiston ketdi, bu yoqqa chiqib. Mugat. Tashlamagan-ku, блядь. Гости ga chiqib. O'rni yo'q. Tashlamagan-ku, блядь. Ustang nima qotib qoldi endi? Usta qo'ttaqdan siyosatni gapirma bo'ladimi? Bor gapni gapirsang siyosat bo'laverami? Ya onasini sizga taraqqiyot qilaysenlar ham, qo'ttaqdan siyosatni gapirma bo'ladimi? Senlar ham biring ikki bo'lsin, блядь. Bor gapni gapirsang Qachon siyosat bo'laverami? Onasini Ya ko'tiga onasini sizga sizga siyosatga taraqqiyot aralashma. qilaysenlar ham, Qachon qarasa блядь. siyosatga aralashma. Ya onasini Senlar ham biring sizga ikki bo'lsin, sen блядь. gapirmasang, men gapirmasam, Onasini olmay ko'tiga kirib sizga ketyapti siyosatga hamma joyga. Qachon qarasa siyosatga Ye. aralashma. Ya onasini sizga sen gapirmasang, men gapirmasam, onasini olmay kirib ketyapti hamma joyga. Mustang qanasan? Ye. Kim qotib qoldi, Jalal? Men qotdimmi, Onasini Mustang sizga qotdimi? Meniki normalligi bilan. Mustang qanasan? Jalabek. Aralashma, Kim qotib qoldi, Jalal? aralashma. Men Berdinglar qotdim, yana Mustang Xitoyga qotdimi? vatanni. Aralashma, aralash. Normalligi bilan. Ko'cha to'la Xitoyda yozuv bo'lib ketdi. Jalabek. Aralashma, aralashma. Berdinglar yana Xitoyga vatanni. Aralashma, aralash. Sizlar qo'rqoq Ko'cha to'la sizlar. Xitoyda yozuv bo'lib Sizlar ketdi. vahshim qo'rqoqsizlar.